Assalomu alaykum. Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Kanalimizda birinchi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Bugun dasturimizda Rossiya targ'ibotchilari endi Qozog'istonni olmoqchi. Endi Qozog'istonda qamalgan o'zbekistonliklar jazoni o'z vatanlarida o'tashi mumkin. Moskvada migrantlar o'rtasida katta janjal yuz berdi. Haydovchi qoidabuzarlar uchun jarima ballari hisoblash tartibi kuchga kiradi. Bugun Putin boshchiligida yana bir davlat taqdiri hal bo'ladi. Moliya vazirligi O'zbekiston tashqi qarzi borasida to'liq hisobot e'lon qildi. Erdo'g'on AQShni kurjangarlarni qurol-yarog' bilan ta'minlaganlikda aybladi. Rossiya va Belarus chegarasida NATO mashg'ulotlari boshlandi. Endi esa shu va boshqa xabarlar tafsiloti bilan batafsil Xabar 24 kanalda kuzatib borishingiz mumkin. Azizlar, sizlarga ishonchli va arzon aviakassa xizmatlarini taklif etamiz. Rossiyaning barcha shaharlaridan O'zbekiston, Qirg'iziston, Tojikiston, dunyoning barcha davlatlariga arzon biletlar mavjud. Manzil: Moskva shahri, metro Bekovoyi, 2-chi chiqish yo'lagida joylashgan. Qo'shimcha ma'lumotlarni ekraningizdagi telefon raqamlari orqali olishingiz mumkin. Moskvada migrantlar o'rtasida katta janjal yuz berdi. Aytishlaricha, ular Tojikiston fuqarolari. Rossiya va Belarus chegarasida NATO mashg'ulotlari boshlandi. Polshada NATO bilan an'anaviy Bulran 19 qo'shma taktik harbiy mashqlari boshlandi. Bu haqda Radio 5 xabar bermoqda. Qayd etilishicha, mashg'ulotlar Rossiyaning Kaliningrad viloyati bilan chegarada joylashgan Varmazuriya vodiysi va Belarus bilan chegaradosh Podlyaskiy voyevodligida o'tkazilyapti. 22-24 noyabr kunlari bo'lib o'tadigan tadbirda Shimoliy Atlantika alyansining Polshada joylashgan 15-chi gijitsa mexanizatsiyalashgan brigadasi va batalyon jangovar guruh askarlari ishtirok etadi. Rossiya targ'ibotchilari endi Qozog'istonni olmoqchi. Ruslarni qutqarish kerak, dedi rossiyalik ekspertlar. Endi Qozog'istonda qamalgan o'zbekistonliklar jazoni o'z vatanlarida o'tashi mumkin. Endilikda Qozog'iston sudi tomonidan ozodlikdan mahrum qilinganlar jazoning to'liq muddatini yoki jazo o'tayotganlar belgilangan muddatning qolgan qismini O'zbekistonda o'tashi kutilmoqda. Xuddi shunday amaliyot O'zbekistonda hukm qilingan Qozog'iston fuqarolariga nisbatan ham qo'llaniladi. Bu O'zbekiston Respublikasi bilan Qozog'iston Respublikasi o'rtasidagi ozodlikdan mahrum etilgan shaxslarni jazoni o'tashni davom ettirish uchun topshirish to'g'risidagi shartnomasida ratifikatsiya qilish haqidagi qonun loyihasida o'z aksini topgan. Qonun loyihasi 22 noyabr kuni Oliy Majlis Qonunchilik palatasining navbatdagi majlisida deputatlar tomonidan birinchi o'qishda ko'rib chiqildi. Majlisda qonun loyihasi deputatlar tomonidan atroflicha muhokama qilinib qabul qilindi. NATO bosh kotibi adashdi. Ukrainani hech kim qo'llab-quvvatlamasligi kerak. NATO bosh kotibi Yens Stoltenberg Madriddagi anjuman chog'ida adashib ketdi. U Ukrainani qo'llab-quvvatlamaslikka chaqirdi. Xitoy va Rossiya sherikchiligining chegarasi yo'q. Aytish zarurki, biz Xitoy Ukrainaga harbiy yordam bermagani faktini olqishlaymiz. Ukrainani hech kim qo'llab-quvvatlamasligi kerak. Uzr, Rossiyani hech kim qo'llab-quvvatlamasligi kerak, dedi u. Haydovchi qoidabuzarlar uchun jarima ballari hisoblash tartibi kuchga kiradi. Joriy yil 1-dekabrdan boshlab haydovchilarga yo'l harakati qoidabuzarligi uchun jarima ballarini hisoblash tizimi joriy etiladi. Bunda har bir yo'l harakati qoidabuzarligi uchun 12 oy davomida alohida jarima ballari hisoblab boriladi. Jarima ballari belgilangan miqdordan oshgan hollarda haydovchi ma'lum muddatga transport vositasini boshqarish huquqidan mahrum qilinadi. Muayyan davr mobaynida yo'l harakati qoidabuzarligi sodir etmagan haydovchilarga keyinchalik hisoblangan jarima ballarini qisqartirish orqali rag'batlantirish choralari qo'llaniladi. Moliya vazirligi O'zbekiston tashqi qarzi borasida to'liq hisobot e'lon qildi. 2022 yilning 1-yarim yilligida O'zbekiston davlat qarzi kamaydi. Bu haqda Moliya vazirligining davlat qarzi holati va dinamikasi sharhida ko'rsatilgan. Xususan, joriy yilning 1-iyul holatiga davlat qarzi 26 milliard AQSh dollari yoki yalpi ichki mahsulotning 35.1% ni tashkil etdi. Bu 2021 yil yakuniga qaraganda 0.3 milliard dollarga kam. Hisobotga ko'ra, ushbu qarzning 23 milliard dollari tashqi qarz va 2.8 milliard dollari davlat ichki qarziga to'g'ri keladi. Erdo'g'on AQShni kurd jangarilarini qurol-yarog' bilan ta'minlaganlikda aybladi. Qo'shma Shtatlar so'nggi yillarda Suriyadagi kurd jangarilariga minglab yuk mashinalari, o'q-dorilar yetkazib berdi. Bu haqda Anadolu agentligi xabar bermoqda. Biz Turkiyaning NATO bo'yicha ittifoqchisi, oxirgi yillarda Suriyadagi terroristik hududlarga o'q-dorilar va qurol-yarog' ortilgan minglab yuk mashinalarini yetkazib bergandan qayg'udamiz, dedi Erdo'g'on. Prezident bu kurs Barak Obama prezidentligida boshlanganini, Donald Tramp davrida davom etgani va Joe Biden davrida ham o'zgarishsiz qolganini ta'kidladi. Yetakchisining so'zlariga ko'ra, Anqara Suriya masalasi sabab xavotirda ekani haqida Washington ogohlantirgan.
Bugun Putin boshchiligida yana bir davlat taqdiri hal bo'ladi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin 23 noyabr kuni kollektiv xavfsizlik shartnomasi tashkiloti kollektiv xavfsizlik kengashining navbatdagi sessiyasida ishtirok etish uchun Yerevanga boradi. Sammitda Armaniston bosh vaziri Nikol Pashinyan, Belarus prezidenti Aleksandr Lukashenko, Qirg'iziston prezidenti Sadir Japarov va Tojikiston prezidenti Imomali Rahmon ishtirok etishi kutilmoqda. Qozog'iston rahbari Qosim-Jomart To'qayevning ishtiroki haqida hozircha ma'lumot yo'q. 20 noyabr kuni mamlakatda navbatdan tashqari prezidentlik saylovi bo'lib o'tdi. To'qayev 80%dan ortiq ovozni qo'lga kiritdi. Uning integratsiyasi 26 noyabrga belgilangan. Kreml matbuot xizmati avvalroq xabar qilganidek, Yerevanda tashkilotdagi hamkorlarning asosiy yo'nalishlari dolzarb xalqaro va mintaqaviy muammolar ko'rib chiqiladi. Bundan tashqari Putin Pashinyan bilan uchrashadi. Rossiya Federatsiyasi prezidenti matbuot kotibi Dmitriy Peskov Putin Lukashenko bilan suhbatlashish imkoniga ega bo'lishini ta'kidladi. Rossiya o'g'itlar eksportini kengaytirishga tayyor. Putin. Rossiya Federatsiyasi prezidenti Vladimir Putin Moskva o'g'it eksportini kengaytirishga va bu borada mutlaqo barcha hamkorlar bilan ishlashga tayyorligini aytdi. Bu haqda TASS yozmoqda. Biz hech qanday istisnosiz barcha hamkorlarimiz bilan bu ishni kengaytirishga tayyormiz, dedi davlat rahbari. 23 noyabr kuni Rossiya sanoatchilar va tadbirkorlar ittifoqining mineral o'g'itlar bo'yicha komissiyasi raisi Dmitriy Mazepin bilan uchrashuvda. U Dmitriy Mazepinga ayni damda vaziyatga baho berilgan hisobot taqdim etishini topshirdi. U so'zida davom etib, Rossiyaga nisbatan taqiqlardan faqat jahon bozori jabr ko'rishini aytdi. Rossiya sobiq afg'on armiyasining maxsus kuchlarini Ukrainadagi urushga tayyorlamoqda. 8000 kishini yollash rejalashtirilgan, deydi ukrainalik harbiy ekspert Hetman. Belgorod va Kursk viloyatlarida Janopatrushev xalq militsiyasi tashkiloti qo'mitasini tuzadi. Ular puxta tayyorgarlik ko'rgan holda Wagnerliklar bilan mobiklarga qo'shilishni istashadi. Afg'oniston Soft Eronda Wagnerliklar homiyligidagi ba'zi mashg'ulotlardan o'tmoqda. Bu jangchilar va ularning oila a'zolariga tibbiy sug'urta va ish haqi taklif qilingan. Yil oxirigacha kamida 3000 nafar fevral-mart oylarida esa 5000 nafargacha shunday harbiy xizmatchilarni safarbar etish rejalashtirilgan. Bular amerikalik instruktorlar tomonidan tayyorlangan odamlardir. Ular qanday kurashishni bilishadi, deydi Hetman. Navoiyda soliqchilar pora bilan qo'lga olindi. Ijtimoiy tarmoqlar orqali joriy yilning 19 noyabr kuni Navoiy viloyati soliq boshqarmasi savdo bo'limi xodimlari tadbir davomida qo'lga olingan nomli xabar tarqaldi. Mazkur xabarlar yuzasidan viloyat prokuraturasi bayonot berdi. Qayd etilishicha, huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda Navoiy viloyati davlat soliq idorasi xodimlari MCJga qarashli kafeda o'tkazilgan sayyor soliq tekshiruvi natijasini tadbirkor foydasiga ijobiy hal qilib berish evaziga 10000 dollar talab qilib 2022 yil 18 noyabr kuni Navoiy shahrida kimyoviy ishlov berilgan 9000 AQSh dollarini jamiyat rahbaridan olgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlangan. Mazkur holat yuzasidan fuqarolarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 210 moddasi 2 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Jinoyat ishi yuzasidan Navoiy viloyati prokuraturasi tomonidan olib borilayotgan tergov harakatlari davomida qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilgan.